Sen qaysi tonglarda qolib ketding, ayt. Meni qaysi tunlar ayladi qamal, yashamoq orzusi chechaklagan payt taslimlik libosin keltirdi ajal. Bu behis dunyodan yetsam bexabar, meni unutadi hoynahoy shu tob, uyun havosiday sullaygan shahar, oqshomgi oy kabi to'lishgan azob. Chora qoldirmasdan o'ylamoqqa yo'q, ketsam, ketaversam e'tiqodga xos, boshi garang kabi qilt etmaydi ko'k, bevaday dod solib soch yulmaydi yoz. Bulutlar ovozi chaqinlashgandek, daryolar qo'shig'i mudrashga tushar, jazo soatlari yaqinlashgandek, har gulu har yaproq titrashga tushar. Har ne o'z tusida kechadi oy, yil, tushlari yo'l topmay g'amgin guvillar, nari borsa kimdir o'ksinar dardchil, onasiz uy kabi bag'ri huvillar. Xayolda jon berar g'o'r musichalar, g'amangiz kuylarga talpinib nigun, so'yla, so'yla mahv ayladi qaysi kechalar, meni asraganding qaysi tong uchun, meni asraganding qaysi tong uchun.